prezident shavkat mirziyoyev xorijiy mutaxassislar ishtirokida o'z avtosanoat faoliyatini tubdan o'zgartirish borasida topshiriq berdi kompaniya tarkibidagi 23 ta korxona xususiylashtiriladi o'zbekistonda avtomobil ishlab chiqarish istagini bildirgan barcha kompaniyalarga bir xil sharoit yaratilishi aytildi kuzatuvchilar so'nggi yangilik avtomobil importi bojlari tushmasligidan darak berishini aytmoqda shavkat mirziyoyev yiliga 50-60 mingta hamyonbop avtomashina va elektromobillar ishlab chiqarish zarurligini ta'kidlagan 13 yanvar kuni u lokalizatsiya darajasidan kelib chiqib avtomobil ishlab chiqaruvchilar uchun bir xil sharoit yaratishga ko'rsatma berdi prezidentning bu ko'rsatmalari avtomobil ishlab chiqarishda o'zbekistonda monopol bo'lgan uzavtomotors faoliyatiga nisbatan tanqidlar ortib borayotgan bir vaqtda yuzaga chiqmoqda prezident matbuot xizmatining yozishicha bugungi kunda bir qator kompaniyalar mamlakatda avtomobil ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish istagini bildirgan prezident xorijiy mutaxassislar ishtirokida o'z avtosanoat faoliyatini transformatsiya qilish ya'ni tubdan o'zgartirish ofisini tashkil etish bo'yicha topshiriq bergan shuningdek u avtomobilsozlik uchun zarur butlovchi qismlarni mahalliylashtirish masalasiga ham to'xtalgan hamyonbop texnikalar ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish shu yil yakunigacha ularning lokalizatsiyasini o'ttiz foizga kelgusi yilda esa kamida qirq besh foizga yetkazish vazifasi qo'yildi deyiladi rasmiy xabarda prezidentning bu topshiriqlarini o'zbekistondagi faollar monopoliyani qo'llab quvvatlash sifatida qabul qildi biz shunchaki rastamoshkani ochishni so'ragan edik chuchvara atmen shekilli deb yozdi o'zavtomotors avto motors monopoliyasining ashaddiy tanqidchisi trol nuqta uz sahifasi monopoliya borasida keskin chiqishlari bilan tanilgan iqtisodchi barnogul sanaqulova prezident chiqishidan hafsalasi pir bo'lganini yashirmagan diqqat bilan eshitdim hech qanday yangi gap eshitmadim o'zimizni o'zimiz aldash rejimida yashashda davom etarkanmiz demak deydi u asosan iqtisodiy mavzularga ixtisoslashgan telegramdagi bakiro kanali monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi uzavtomotors bilan kurashda yutqazganini yozdi kechagi yig'ilishda va undan keyin tomonlardan yangragan fikrlardan kelib chiqilsa monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi va o'z o'zavtosanoat o'rtasidagi munozaralar ikki ming yigirmanchi yilda bo'lgani singari davom etmasligi ayonlashadi deya fikr bildirgan bakirov u prezident chiqishidan avtomobillar importiga bojlar yuqoriligicha qolish lokalizatsiya siyosati davom etishi yashirin va ochiq imtiyozlar saqlanishi lekin bu imtiyozlar boshqa barcha ishlab chiqaruvchilarga ham taalluqli bo'lishini anglaganini aytgan bloger avtosanoatdagi mahalliylashtirish aslida qimmatlashtirilgan import va mablag'larning o'zlashtirish piramidasi ekanini va bunga ko'z yumilayotganini ta'kidlagan prezident matbuot xizmati xabarida avtomobilsozlik tarmog'ining sanoatdagi ulushi o'n bir foizni tashkil qilishi aytilgan biroq bakiro kanali ushbu ko'rsatkichni savol ostiga olgan import tarkibini importyorlar qirqimida emas balki tarmoqlar qirqimida e'lon qilinganida sanoatning o'n bir foizini yaratyapti deyilayotgan avtomobilsozlik aslida mamlakatga qanchaga tushayotgani ma'lum bo'lardi deb yozdi u agar hyundai kia vaz renau nissanlar abc klasslardagi barcha avtomobillarni ishlab chiqarsa men qarshi emasman o'shanda boj to'lovlarining ham qizig'i qolmaydi ammo bu bir yoki ikki yilda bo'ladigan narsa emas deydi alisher rajabov o'tgan yilning mart oyida prezident shavkat mirziyoyev mamlakatda ishlab chiqarilayotgan mashinalar narxi oshirilganini tanqid qilgan edi mana ko'ryapsizlar avtosanoatimiz rahbarlari mashinalar narxini oshirishga qaror qilgani odamlarning noroziligiga sabab bo'ldi bu iqtisodiy jihatdan kerakdir lekin hozirgi sharoitda to'g'ri emas biz xalqqa yengillik yaratishimiz lozim degan edi u o'shanda prezident mirziyoyev o'zining dekabr oyida oliy majlisga murojaatida ham avtomobil sanoatida sog'lom raqobat muhitini rivojlantirish va korxonalarga keng sharoit yaratish orqali mamlakatda avtomashina ishlab chiqaruvchilar soni ko'paytirilishini ma'lum qilgan edi o'tgan vaqt davomida o'zbek avtobozoriga kia volkswagen shkoda kabi yirik ishlab chiqaruvchilar kirib kela boshlagan